Haqiqa so'zi arabcha so'z bo'lib, lug'atda yordi, ajralib chiqdi degan ma'nolarni bildiradi. Aslida haqiqa so'zi yangi tug'ilgan bolaning sochiga atalgan bir so'zdir. Shariat ta'limotlariga muvofiq tug'ilishning 7-chi kuni bolaning sochi olinib, o'sha soch og'irligidagi kumush sadaqa qilmoq tavsiya etiladi. Ana o'sha soch boshdan ajratib olingani uchun aqiqa deyiladi. Shu munosabat bilan so'yiladigan qo'yni ham aqiqa deyilgan. Keyinchalik mana shu ma'noda qilinadigan marosimga aqiqa so'zi nom bo'lib qolgan. Hammamizga ma'lum va mashhurki, farzand Alloh subhanahu va taolo bandalarga beradigan ne'matlar ichida eng ulug' ne'matlardan biri hisoblanadi. Farzandni o'zi u yoqda tursin-u, uni eng arzimagan bir a'zosini ham Allohdan boshqa hech bir zot bandaga bera olmaydi. Bir farzandni homila bo'lishi, o'sha homilani sog'-salomat rivojlanib borishi va kuni soati yetganda sog'-salomat tug'ilishi hammasi faqat Alloh taoloning inoyati bilan Parvardigori olamning xoliqligi, musavvirligi, mudabbirligi bilangina yuzaga keladi. Agar Alloh subhanahu va taoloning inoyati mazkur jarayonni biror lahzasida chetga ketsa, homila yoki uning onasi halok bo'lishi turgan gap. Bu hayotda ba'zi bir holatlarda ibrat uchun ko'rinib ham turadi ko'zimizga. Biz ana shundoq og'ir jarayon yaxshilik bilan nihoyasiga yetganligi uchun bola sog' tug'ilganligi, uning onasi sog' qolganligi, musulmonlar orasiga yangi bir boshning kelib qo'shilganligi shukronasiga Alloh subhanahu va taolo mu'min musulmonlarga halol qilgan hayvonlardan birining boshini kesib aqiqa qilishlik shariatimizda joriy qilingan. Aqiqa shar'iy amal bo'lishining dalillari hadis-i shariflarda sabit bo'lgan. An Salman ibn Amir ad-Dabbiy radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi va sallam qol: "Ma'al gulami aqiqatun فأهرقوا عنه دما وأميتوا عنه الأذى" رواه الخمسة إلا مسلما. سلمان بن عامر الضبي رضي الله عنه دان رواية قرندة نبي صلى الله عليه وسلم غلام إلى أقيك بردر بس أنين أتن قانش قرين وأن داقي ناپاك لكنا كت قزين ددلر. پیغمبرمز عليه الصلاة والسلام o'zlarining bu hadislarida g'ulom ila aqiqa bordir demoqdilar. Hadisdagi bu jumlani yangi tug'ilgan bolaning aqiqasi o'zi bilan deb tushuniladi. Ya'ni har bir yangi tug'ilgan bolaga aqiqa qilish lozimdir degani. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam so'ngra aytayaptilarki, "Bas uning uchun qon chiqaring." Ya'ni yangi farzand tug'ilgani sharafiga so'yish so'ying. Bu munosabat ila qon chiqarish qandoq bo'lishi hammamizga ma'lum va mashhur, keyingi demak hadislarda ham keladi. Va undagi nopoklikni ketkazing deydilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Ya'ni unga tug'ilgan boladagi nopoklik deganda tug'ilgan paytida unga yopishib qolgan qon, soch va ba'zi ulamolarning aytishlaricha olatining xatna qilinadigan qismi ham tushuniladi. Ushbu hadisdan demak oladigan foydalarimiz ko'p. Shulardan bittasi musulmon oilada yangi farzand tug'ilgan paytida aqiqa qilmoq kerakligi. Aqiqa qilishni demak salafi solihlarni, o'tgan ajdodlarimizni barchalari qilganliklari. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari, sahobalar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar qilganligi ma'lum va mashhur. Aqiqa qilganda qon chiqarish, ya'ni hayvon so'rish kerakligi.
Xo'p, shu bilan birga o'sha yangi farzand tug'ilganda undagi demak nopok narsalarni ketkizish kerakligini ham shu hadisdan o'rganib olamiz. An ummu Kurzin al-Ka'biyyati an an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qol an al-ghulam shaytan mukafa'atan va an al-jariyati shaytun. Ummu Kurz al-Ka'biyya radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'g'il bolaga bir-biriga o'xshash ikki qo'y, qiz bolaga bir qo'y dedilar. Albatta, bir farzandning dunyoga kelishi katta bir hodisa. Faqat doimiy takrorlanib turgani uchun unga uncha ahamiyat berilmaydi, xolos. Bo'lmasa bir bolaning eson-omon, onasi ham sog' qolib tug'ilishi buyuk hodisa hisoblanadi. Musulmonlar orasiga yangi bir a'zoning qo'shilishi, uning onasini sog' qolishi sharafiga Alloh taolaga har qancha shukr qilinsa, shuncha oz bo'ladi. Ba'zi holatlarda odamlar shu munosabat ila haddan oshirib dabdabaga yo'l qo'ymasliklari uchun yoki aksincha holatlar ham bo'lmasligi uchun shariatda aqiqaga nima qilinishi va qay miqdorda bo'lishi ham ko'rsatib qo'yilgan. Demak, o'g'il bolaga bir-biriga o'xshash ikki qo'y, ya'ni yangi tug'ilgan farzand o'g'il bola bo'lsa, uning aqiqasiga bir-biriga o'xshash ikki qo'y so'ymoq kerak bo'ladi. Qiz bolaga bir qo'y. Ulamolarimiz qiz bolaga bir qo'y so'yib aqiqa qilinishi qizning sha'nini pastlatish uchun emas, balki kelajakda ota-onasi unga sep va bo'lajak oilasi uchun jihozlar qilib berishi hisobga olingani uchundir, deydilar. Xo'p, bu yerda yana aytib o'tish kerakki, hadislarda, ya'ni ba'zi bir hadislarda o'g'il bolaga ikkita qo'y so'yishi lozimligini aytilgan bo'lsa ham, lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom keyingi keladigan hadislarda zikr qilinishicha bir qo'y so'yganlari o'zlarining yo'llari e'tiboridan bir qo'y so'yish ham bo'laveradi deganlar va shuning uchun o'g'il bolalarga ham bir qo'y so'yib aqiqat qilish odatga aylangan, joriy bo'lib qolgan. Kimnidir imkoni bo'lsa va ko'proq savob olish niyati bo'lsa, ikkita qo'y so'ysa o'zining ishi. Ba'zi bir olimlar bolaning sog'-salomat bo'lishi, sindi chiqtilarga yo'luqmasligi haqidagi yaxshi niyat ramzi sifatida aqiqaga so'yilgan hayvonning suyagi sindirilmasa yaxshi bo'ladi deganlar. Bu savol ham mo'min musulmonlarning ichida juda ko'p takrorlanadi. Aqiqaga so'yiladigan hayvonning suyagi sindirilmasligi kerak emish, shart emish, uni o'rab, yuvib tarab, oqlattaga solib dafn qilish kerak emish degan savollarni ko'p so'rashadi. Bu demak hadislarda ham bor, suyaklarni sindirmasa bu yaxshi niyat ramzi xolos. Sindirsa bo'laveradi. Lekin uni oqlattaga solib o'rab ko'mish ma'nolari hech bir yerda zikr qilinmagan, unda o narsani qilishni hojati yo'q. Ana endi aqiqaga so'yilgan go'shtni nima qilish kerak? Bu to'g'risida ham odamlarda har xil fikrlar bor. Odatdagicha uni pishirib odamlarga tarqatish, bir ziyofat uyushtirish odat bo'lgan ko'pchilikning ichida, ba'zi birlar bu ish bo'lmaydi, balki uni xom talash qilib tarqatish kerak, ana shu haqiqiy aqiqada bo'ladi degan gaplarni ham aytishadi. Aslida ikkovi ham joiz. Pishirib, ovqat qilib, ziyofat tarzida ulasa ham bo'ladi, xom talash tarqatib berilsa ham bo'ladi. Qo'ni-qo'shnilarga, beva bechoralarga va o'sha bolaning tug'ilishida doyalik qilgan doya xotinlarga bersa yana ham yaxshi bo'ladi. An Samurata radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawm as-sabi'i va yuhlaqu va yusamma rawahuma ashabus sunan. Samura radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam har bir g'ulom aqiqasi garovidir. Uning uchun 7-chi kuni so'yilur, sochi olinur va ism qo'yilur dedilar. Xo'p, ushbu hadisi sharifda yangi tug'ilgan farzandga oid bir necha narsalar zikr qilinmoqda. Shulardan biri har bir g'ulom aqiqasi garovidir. Demak,
Har bir yangi tug'ilgan farzandning ba'zi bir ishlari unga aqiqa qilishga bog'liq bo'lib turar ekan. Agar aqiqa qilinsa, o'sha ishlar yuzaga chiqadi, bo'lmasa xuddi garovga olingandek yuzaga chiqmay turaveradi. Ba'zi ulamolarimiz, jumladan Ahmad ibn Hanbal va Ato al-Xurosoniylar har bir farzandning agar go'dakligida o'lib ketsa, ota-onasiga shafoatchi bo'lishi uning aqiqasiga bog'liqdir. Agar unga aqiqa qilingan bo'lsa, qiyomatda jannat erkatoylaridan bo'ladi va jannatga oldin ota-onam kirmasa, men kirmayman deb turib oladi. Shunda qilib, u o'z shafoati ila ota-onasining jannatga kirishiga sabab bo'ladi, deganlar. Imomu al-Lays va Davud az-Zohiriy va boshqalar esa yangi tug'ilgan farzandning yaxshi unib o'sib, baxtli saodati bo'lishi uning aqiqasiga bog'liqdir. Shuning uchun aqiqa qilish vojibdir, deganlar. Lekin jumhur ulamolar aqiqa qilish sunnati muakkada, deganlar. Hadisda zikr qilingan narsalardan biri yana uning uchun 7-chi kuni so'yilur, degan. Ya'ni aqiqa farzand tug'ilgan kunining 7-chi kuni qilinadi. Agar 7-chi kuni imkoni bo'lmasa 14-chi yoki 21-chi kunlari qilinadi. Imom Bayhaqiy rivoyat qilgan hadisi sharifda Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aqiqa 7-chi, 14-chi va 21-chi kuni so'yilur deganlar. Agar mazkur kunlari imkoni bo'lmasa, qachon imkonini topganda aqiqani qilaveradi. Yangi tug'ilgan farzandga aqiqa qilish otaning farzand oldidagi burchlaridan bir burch hisoblanadi. Yana hadisda aytilganicha sochi olinur deganlar. Ya'ni bu ish ham farzand tug'ilganining 7-chi kunida amalga oshiriladi. Avval ham aytib o'tilganidek, bu sochga nifos qoni tekkan bo'ladi. Shuning uchun ham u boladan ketkazilishi lozim bo'lgan nopok, azor beruvchi narsalar qatoriga qo'shilgan. O'sha 7-chi kuni olingan soch vaznida kumush yoki uning qiymati sadaqa qilinish ham mazkur azordan xalos bo'lganlik shukronasi bo'lsa ajab emas. Va hadisni davomida va ism qo'yilur deyilgan. Yangi tug'ilgan farzandga ism qo'yish ham 7-chi kuni qilinadigan ishlardan biri. Undan avval yoki keyin qilinsa bo'laveradi. Har bir yangi tug'ilgan farzandga yaxshilab ism qo'yish ota-onaning farzand oldidagi burchidir. Shuning uchun har bir musulmon ota-ona bu muhim ishga alohida e'tibor bilan yondashmog'i lozimdir. Farzand katta bo'lib, oq-qorani taniganda o'z ismidan uyaladigan bo'lmasin. Balki ismi unga ziynat bo'lib tursin. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ismlarning yaxshisi bandalik va hamdni bildiruvchisidir, deganlar. Shuning uchun Alloh taolaga bandalik ma'nosini anglatuvchi Abdulloh, Abdurrahman, Abdussattor va Alloh taolaga hamd ma'nosini anglatuvchi Hamidulloh kabi ismlar yaxshi ismlar hisoblanadi. Shuningdek, payg'ambarlarning, sahobalarning va salafi solihlarimizning ismlari yaxshi ismlardandir. Qizlarga ham o'tgan ahli iymon momolarimizning, sahobiya ayollarning ismlarini va ezgulik ma'nosini anglatuvchi boshqa ismlarni qo'ymoq kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Urush, Xotik, Abdul Uzza kabi noqulay ismli sahobalarning ismlarini yaxshi ismlarga almashtirganlari ma'lum va mashhur. Shuningdek, u zot ba'zi sahobiya ayollarining ismlarini ham yaxshi ismlarga almashtirganlar. Misol uchun Qabiha nomli ayolning ismlarini Jamila deb, Osiya nomli ayolning ismlarini Taqiya deb almashtirganlar. Bu ma'nolarni ham biz yaxshi bilmog'imiz lozim, lobuddur. An ibn Abbas radhiyallohu anhu anna Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aqqa anil Hasan va al-Husayn kabshan kabshan. Rawahu ashabu sunan. Va lafz at-Tirmizi aqqa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam anil Hasan bi shatin va qala ya Fatimatu احلقي رأسه وتصدقي بزنة شعره فضة فوزنته فكان وزناه درهما أو بعض درهم.
İbn Abbas radıyallahu anhudan rivayet kılınadı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhumalarga bitteden koçkar soyup akika kıldılar. Sünel egelere rivayet kılgen. Termizi lafzide Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hasan'ga bir koy soyup akika kıldılar ve ey Fatime onun saçını alıp saçı vazinde kumuş sadaka kılgın dediler. Bas tarsak onun vazine bir dirhem ya ki dirhemini bazısıya çıktı deyilgen. Üçbu hadis-i şeriften oğul balaga elbette ikide koy soyup akika kılış şart emezdigi bitte koy soyusu ham bolu verişi çıkmakta. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uz nabilelerine İmam-ı Hasan'a bitti, İmam-ı Hüseyin'e bitti, koşkar soygalları şunu görsetedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin uz kızlarına hitap kılıp, ey Fatime, onun saçını alıp saçı vazında kümüş sadaka kırgın deyişlerinden, bunun okşar işlerini ataler, analar kılsa afzalliği çıkardı. Balanın saçı vazında kümüş sadaka kılış, müstahab amel bulup, balanın yakşı uzun için kılıngan yakşı niyetinin bilgisi hesaplanadı. An Abi Musa radıyallahu anhu قال ولد لي غلام فأتيت به النبي صلى الله عليه وسلم فسماه إبراهيم فحنكه بتمرة ودعا له بالبركة ودفعه إلي وكان أكبر أولادي رواه الشيخاني. Abu Musa radıyallahu anhu'dan rivayet kılınadı. Benim oğlum tuğurganıda onu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurlarına alıp vardım. O zat onu İbrahim dem namladılar. Hurma ile tenleyini kütardılar. Ve onge bereket ile dua kılıp menge tutkazdılar. O balalarımın kettesi idi. Bu hadisini İmam-ı Bukhari bilen İmam-ı Müslümler rivayet kılgan ekeller. Köpçülük sahabalar uzlarının yenge tuğurgan farzandlarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurlarına alıp barar ediler. Uzat aleyhisselam yaş varalarını görseler, o da hursan bular ediler. Yenge tuğulganlarına Abu Musa radıyallahu anhu'nun oğluna kırgan münasebetini kılar ediler. Bana Abu Musa al-Eş'ari radıyallahu anhu hem uz hayatları da yorkun iz kaldırgan bu hadisanı şavku zavku ile hikaye kılıp vermekteler. Benim oğlum tuğulganı da onun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurlarına alıp bardım. Ana şu işge taklit kılıp, yenge tuğurgan farzlarını ahli sağlık kişiler huzuruna alıp barış, Müslümanlar içi de daimi adetge eylengen. Uzat onu İbrahim demlemlediler. Demek ahli fazil, alim ve muktada kişiler tamamından yenge tuğurgan farzlarına isim telleşini hem yakşı iş. Çünkü onda kişiler bunge okşaş işlerge bağlı meselelerini, şer'i hükümlerini yakşı bilediler ve doğru tasarruf kılediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin Abu Musa radıyallahu anhu'nun oğullarına İbrahim namını koyganları ham bunun bir misalidir. Hurma ile tengreyini kütardılar. Yaş balanın tengreyini kütarış, katta adam bir nesane aldın özü çaynab durup, balanın ağzıga kolu bilen salıp koyuşudur. Tengreyine tekizip koyuşudur. Bu nesane meyve bulganı afzaldır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, değerli daima balalarını tengreyini hurma bilen kütargarlar. Bu ham yaxşı niyet alamatıdır. Ahli sağlık, faziletli kişilerinin bu işini kırgarları marğubdur. Ve onge bereket ile dua kılıp menge tutkazılar. Bu iş en marğub iştir. Ahli sağlık, duagı kişilerinin yenge doğurgan balalar için dua kılışları, aynıysa bereket ile dua kılışları cüda ham yaxşı iştir. Berçe atananlar bunge katta itibar vermekleri kerek, lazım, labıddır. An Rafi'in radıyallahu anhu قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن بالصلاة في أذن الحسن بن علي حين ولدته فاطمة رواه أبو داود والترمذي. رافي رضي الله عنه دان رواية قرنه رسول الله صلى الله عليه وسلم نين فاطمة رضي الله عنه نين تقام بلاسي حسن بن علي نين قلاغي أزان أتيت كاللرنا كردم. Abu Davud ve Tirmizi rivayet kılgen. Üçbu hadis-i şerifke binaen, yenge tuğurgan farzanın on kulağıge azan, çap kulağıge ikame aitmak mandubdur. Allah'ın zikri yenge tuğurgan balanın kulağıge kirgen birinci narsa buluşu hem kandak yakşı. Elbette bu uluğ narsanın özüge yarışa barakası buladı. Rivayetlerinin biri de,
Kimning bolasi tug'ursa-yu, uning o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga iqoma aytsa, unga Ummu Subyon zarar yetkiza olmas, degan. Ummu Subyon degani bolalarga ziyon yetkazadigan jin toifasidir. Demak, bola tug'ilgandan keyin qulog'iga azon va iqoma aytishlik bolani mazkur Ummu Subyon nomli jin toifasidan saqlashni bir omili ham hisoblanar ekan. Buni albatta hamma o'z vaqtida qilib borishi lozim, lobud ishlardan hisoblanadi. An Abu Burayra radhiyallohu anhu qol: Kunna fil jahiliyati idza ulida li ahadina gulamun zabaha shatan wa lataha ra'sahu bidamiha. Falamma jaa Allahu bil islam kunna nadhbahu shatan wa nahliqu ra'sahu wa nulattihuhu bi za'faran. Rawahu Abu Dawud. Abu Burayda radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Jahiliyat vaqtida birortamiz o'g'il ko'rsa, qo'y so'yib uning qonini bolaning boshiga surtar edi. Alloh islomni keltirganida esa qo'y so'yadigan, sochini oldiradigan va boshiga za'faron surtadigan bo'ldik. Abu Dawud rivoyat qilgan. Ushbu rivoyatda yangi tug'ilgan farzand munosabati ila qilinadigan ishlarda jahiliyat va islomning qanday farqi borligi yaqqol ko'rinib turibdi. Roviy Abu Burayda radhiyallohu anhu ning gaplariga yaxshi e'tibor beraylik, shunda bu narsa aniqlanadi. Jahiliyat vaqtida birortamiz o'g'il ko'rsa, qo'y so'yib uning qonini bolaning boshiga surtar edi. O'zimiz o'ylab ko'raylik. Yangi tug'ilgan bolaning boshiga harom qonni surtib, uni iflos narsaga bulg'ashdan nima foyda bor? Bu jahiliy ishda kimga manfaat bor? Hech narsa yo'q. Faqatgina bolaga turli ifloslikni yaqinlashtirish va uning aziz boshini harom narsa bilan bulg'ash bor xolos. Endi xuddi shu munosabatga nisbatan islomda nima ishlar joriy qilinganiga nazar solaylik. Alloh islomni keltirganida esa qo'y so'yadigan, sochini oldiradigan va boshiga za'faron surtadigan bo'ldik. Yangi farzand tug'ilganida qilinadigan islomiy ishlardan 3-tasi ushbu rivoyatda zikr qilinmoqda. Qo'y so'yish. Bu islom millatiga yangi butun bir bosh a'zoki boshli a'zo kelib qo'shilganining shukronasiga bir bosh halol hayvonni Alloh taoloning yo'lida qurbon qilishdir. Sochini oldirish. Avval ham aytib o'tilganidek, yangi tug'ilgan bolaning sochiga turli iflos narsalar, jumladan nifos qoni tekkan bo'ladi. Ana o'sha narsalarni bolaning boshidan tezroq ketkazish ma'nosida uning sochi olib tashlanadi. Boshiga za'faron surtish. Za'faron xushbo'y narsa bo'lib, u surtilgan joyda ajoyib bir hid anqib turadi. Za'faronning hidi huzur baxsh etadi, ruhni tetik qiladi. Eng asosiysi, farishtalarga xush yoqadi. Muhtaram tinglovchilarimiz, mana endi bu narsalarni farqini o'zlari ham tushunib olaversa bo'ladi. Ana aqiqa ma'nosida aytiladigan narsalarni qisqachasi shulardan iborat. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni o'zi to'g'ri yo'lga boshlagan bo'lsin. Qur'oni Karimning Baqara surasi